agar rostman bir yosh kattalar bo'ladigan bo'lsa haligi bir uzoqda turib raza qiynalib ketayotgan mashlarni metrdan 100 000 so'mdan tushib bera olaman. Gap 2 800 000 so'mdan qilib bera olaman. Eshitdinglarmi? Aha. Bunim o'zi 1 800 000 so'm sotyapmiz, bundan ham 100 000 so'm. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Yana qanaqa ishlarimiz bor aka? Endi arzonroq ishlarimizni ham ko'rsataylikmi? Arzonroq ishlar aka? Bunga bonuslarimiz Moyka semestitel nechi bo'ladi shunda? 260 bo'ladi. 260 bo'ladi do'stlarim. Telefon qilasizlar, chiroyli qilib, buni ham xizmatlarga xudo xolasa garantiya. Garantiya. Garantiya do'stlar. O'rnatgan ishlarimiz o'ta bo'lakcha chiqyapti, yangilik qilib. Bu haqiqatan umuman boshqa fason ekan aka. Assalomu alaykum o'zimning qadrdonlarim. Qadri baland obunachilar 7 yoshdan 70 yoshgacha kuzatayotgan o'zimizning oila a'zolari. Bugun xudo xolasa do'stlar, Jahon bozoriga kelganmiz. Mahmudjon kanalasizlarga har doimdek Jahon bozoridan o'zbek xalqi uchun kerakli mahsulot. Xohlasangiz, xohlamasangiz xuddi shu mahsulotlarga ishlar tushadi do'stlar. Oshxona mebellarini ko'rsatganiga kelganmiz. Eng asosiysi, akalarimiz hozir ko'rsataman. Hamid aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Akamni ko'pchilik taniydi, xudo xohlasa. Oringlarda obunachilar akamdan mebel olganlar bo'lsa ham, kuchli mebellarni imini albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa, akamiz ko'p yillik tajribaga ega, hali birodan olib, ustiga qo'yib sotmaydi. Uyini kerak bo'lsa ko'rsatadi, o'zining uyida sehri o'z qo'l mehnati bilan xuddi shu mebellarni yasab, sizlar uchun chiroyli qilib yetkazib beradi. 12 ta viloyat Qoraqalpog'iston Respublikasidan bo'lmaysizlarmi aka? Chiroyli qilib, ha Hamid aka. Xohlasa. Mushni qilib ko'ngildagidek qilib qilib beradi. Razmerlardan ko'ngil to'q qilinglar. Xohlasanglar do'stlar, bu tomoni P bo'lsin, G bo'lsin, ne qilib shaklda ham qilib beraveradi. Ha aka. Xudo xohlasa. Razmer santimetrdan santimetrga qilib beradi. O'zingiz yaxshimisiz aka? Rahmat, xudo xohlasa. Qachon kelinglarmi? Sezonlarda olyapsizmi? Rahmat, xudo xohlasa, shular yaxshi. Akalarim, yaxshilab joylashib olinglar. Bu videoni boshda kommentariyaga bitta niyat qilib, likeni bosib qo'yinglar. Like bosdi degani do'stlar, u bizga pul to'laydi yoki Hamid akamga pul olib keladigan emas. Faqat shu videoni sizlarga o'xshagan, qiziqqan, chet elda halol mehnat qilib, mana shu pulini puliga urishtirib, 1 so'm 2 so'm qilay deb tirikchilik yurgan akalarimizga, chet eldagi yoki O'zbekistondagi akalarimizga yetib borishini ta'minlaydi do'stlar. 1 so'm pul topish oson emas, shuning hisobiga yaxshi joydan bo'lsin, garantiyali bo'lsin. Hamda mehnat qiladigan, xizmat qiladigan, faqat to'ylarga xizmat qiladigan mebellar bo'lsin deganlarga yetib borishini ta'minlaydi do'stlar. Sababchi bo'lgan, qilgan bilan barobar savob oladi. Shuni ham esdan chiqarmanglar, like bosib qo'yinglar. Aka, xudo xohlasa bugun eng arzon mebelimiz nech puldan boshlanadi? Mana bunisidan boshlaymiz. Mashindan boshlanadi. 2 metrli. Turishi nech pul buni? 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming. 1 million 700 ming. Dastavkasini nima qilamiz? Dastavka vodiy ichida ekan. Vodiy ichida ekan. Ekan. Qolgan viloyatlarga yo'lida qilib inson bilan kelishilgan holatda dastavkalari bor do'stlar. Boshlab joylashib olsanglar, hozir kamerani o'zim olaman. Bu yerda boru, pulidan umuman muammosi yo'q ekan. Mana men beraman deganlarga shohona oshxona mebellari ham bor. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Yaxshilab joylashib olinglar. Xo'p, Hamid aka. Akam bilan ham ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga aka, sezon boshlanib, siz ham o'zingiz bilan o'zingiz olib ketdingiz aka. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Xo'p, qaysi birdan boshlaymiz aka? Mehmonimiz bor. Mashindan boshlaymiz. Jigarlar, boshladik. Bular. Xo'p, aka, bu qanaqa ishimiz endi, Hamid aka? Bunimiz 2 kilo razmeri. Xo'p, 2 metri. Aha. Bozor standarti, hadovoy ketayotgan arzon ishimiz. Yapıyor mana do'stlar, yon tomonlarini ham ko'rdi. Xudo xolasa xizmat qiladigan aka. Xudo xolasa behijolat xizmat qilaveradi. Behijolat do'stlar xizmat qilaveradi. Ichlari ham chuqur holatda. Aha. Ko'rishdi. Mexanizmi vakuum shamdir. Yapıyor. Kofe deb qo'yamiz. Kofe deb qo'yamiz. Deganlar bemalol bosaverasiz. Hamma yo'g'i behijolat, konkret xudo xolasa. Shu turishi nech pul aka? Mahmudjon, mashhida turib 2 million 100 ming so'm, 2 million sotyapti. Sizning kanalingizdan oldim desa yoki bir lak bosganlarga 1 million 900 ming so'mdan bera olamiz. Gap-gap. Gap-gap. O'zining narxini 200 ming tushib olamiz. 200 ming tushib olamiz. Do'stlar, ana sizlarga 1 million 900 ming so'mga shu turishi. 2 kilo razmer, balandligi 2 metr. Gap yo'q. Vodiyliklar bor-u, tekin dastavka, akamning hisobidan muammosi yo'q. Xudo xolasa. Xo'p, keyingisi. Bunisi bor mana. Aha. Bunim o'zi 1 million 800 ming so'm sotyapmiz. Bundan ham 100 ming so'm o'tib bera olamiz. Gap yo'q, do'stlar. Bundan ham 1 million 700 ming so'm. Ketdi mana. Xudo xolasa, akalar ko'rayotgan bo'lsa ham, bu ham neobichni rangda ko'rinishdi. Mana bunaqangi. Aka, buni materiallari, xudo xolasa xizmatlari yaxshimi Hamid aka? Rossiyskiy laminat, vakuum shamdir. Hali ustoqlarni chang ketgan yo'q. Gap yo'q. Yangi tushgan ishlar. Hidi ham ketmabdi lekin, jonivorni hidi. Yangi tushgan ishlar. Yangi tushgan ishlar.
eng ko'p beriladigan savolda imunda shular edi. Gato o'ylarda aytayapti. Stalichni salarga javob, xudo xolasa. Suv tesa ishib, jon xudo xolasa, endi bularimizni o'zimiz O'zbekiston, lekin uzoq yil olgan odamlar ham 3 yil oldi, 4 yil oldi, 5 yil oldi. Hali bu yoqqa davr mana bu ishib ketdi yoki bir anaqa yo'q, jalba tushgan yo'q. Sabzi piyoz bemalol to'xtib turaveradi. To'liq o'radi xudo xolasa. Gap yo'q aka. Xo'p, bu ishimiz qanaqa aka? Bu ham yana bunimiz ham 240. Bu ham aka 240 ko'rib turganlardek. Xo'p. Bu ham 1 million 900 000 so'm. 1 million 900 000. 2 million 100 000 so'm sotyapmiz. Bu ham 1 million 900 000 so'm, buni ham bera olamiz. Bundan ham do'stlar, hech tushirib yubordik narxlarini. Ruchkalar ham. 100 ruchka deb qo'yamiz. Xo'p. Chiroyli ruchkalar, tilla rangda. O'zi rangi ham do'stlar, matviy singari ekan. Ko'rib turgan bo'lsanglar, xudo xohlasa chiroyli qilib, stalichni sasi behijolat. Behijolat. Mo'lovimi aka, mo'lovisi? Orqamiz 06 dala deb qo'yamiz. Buni orqasiga kafe qo'ymagan, sal puli arzon, yengilroq deydiganlarga shularimizni qilib beraman. Lekin bular ham hali puli arzon deb xizmat qilmaydiganmiz, zo'r xizmat qila oladi. Xudo xohlasa do'stlar, zo'r xizmat qiladi bu ham. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketasizlar do'stlar. Xo'p, hozirgi mashq ko'rib turganlarda tayyor holatini razmerdan tashqari xohlasa mana ugl qilib beradi, ya'niki p qilib, g qilib farqi yo'q do'stlar. Necha yarim santimetr bo'lsa ham xuddi shu shaklda, xuddi shu ko'rinishda qilib beraveradi, ko'ngilni to'q qo'yadi. Aka, bitish muddati qanaqa bo'lyapti bularni? Bitish muddati 1 hafta 10 kun muddat olyapmiz. Aha. Endi zakazga qarab, 15 kun, 20 kun degan holatlar ham bo'lib o'tdi bizda. Aha. Chunki aytgan muddatimizga xudo xolasi yetkazib yuboryapmiz. Tushunali. Keyingisi aka, bunimiz bu high tech fason. High tech fason do'stlar. Bunisi bitta ko'rib bahosini berasizlar. Yaxshigina va haybatgina do'stlar. Buni materiali qanaqa? O'rtasi rossiyskiy laminat. Xo'p. Chekalari matviy akrilda bo'lgan kashtan firma. Matviy akrilda bo'lgan do'stlar, kashtan firma. Mana ichlari ham chuqur holatda. Ko'rib turganlardek. Behijolat murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalar. Mochakalari ham mana. Hamma yo'q xudo xolasa behijolat. Aha. Ish. Bilmayman, juda ko'p narsa chiqib kelsa kerak buning uchun. Tashi altiraq, ich qaltiramasa aka, xudo xolasa. Xo'p, akalarimiz. Stalichnisasi qanaqa aka buni? Stalichnisasi qalin, to'rligidan. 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 Qalin do'stlar. Bunimiz behijolat, to'rt orqalari kafel. Aha. Yeshil chekan rezimini ekonomika mexanizmlari ham zo'ridan qo'yilgan. Aha. Xizmat qila oladi. Shu shurkasi, semestistili, moykasi, hamma yo'g'i behijolat, bular ham zanglamaydiganlardan. Hali arzonlari bor, zanglab ketadigan. Bular xudo xolasa zanglamaydi, hech narsa bo'lmaydi. Zanglamaydi do'stlar, hech narsa bo'lmaydi. Bemalol murojaat qilib, xizmatiga behijolat akalarim. 10 yil stajisasini o'ziga 10 yil garantiya bera olaman. O'ylanmasdan umuman. Gap yo'q. Xo'p, bunga nima bonuslar qilib berasiz endi aka? Bunga bonuslarimiz moyka, semestitel, shushurka. Gap yo'q. Bonus. Bonus. O'zingizdan. O'zimdan. Va hurmatli vatandoshlar, yana bitta narsa, agarda sizlar moykani o'rtaga, chapga, yonga desanglar ham muammosi yo'q. Xuddi shuni singari xaladelnik vitichkalarda ham qayerga desanglar, akami o'zi xohlagan tomoningizlarga qo'yib beradi aka. Xudo xolasa. Kelishilgan holatda. Uyga borib, joyiga moslab tayyorlab beriladi. Gap yo'q aka, puli qancha buni? Bunimiz 2 million 900 000 so'mdan chiqyapti hozirgi moment. 2 million 900 000 so'mdan do'stlar. Hozirgi momentga chiqyapti. Bemalol murojaat qilaverasiz. Gap bo'lishi mumkin emas, telefon. Keyin buni hali oddiy shurupda ham yig'maganmizda. Qanchaga qanaqa yevro urganmiz. Yevro shurupda. Yevro shurupda. Ate o'zimiz yo'q, kromkasi bor, yopib qo'yiladi, lekin hozir buni yopmaganmiz. Klientlar ko'rsin deb? Ko'rsin degan maqsad yopmaganmiz. Hech puldan bo'lyapti aka bu. 2 million 900 000 so'm metri. 2 million 900 000 so'm do'stlar. Balandligi 270. 270 bo'ladi. Bir paganometr shunda do'stlar 2 million 900 000 so'mdan. Balandligi 270, bu yog'i 1 metr. Shuni hisoblayapmiz, bir paganometr do'stlar. Endi o'zlar hisobga qarab chiqarib olaverasizlar. Xo'p, keyingi ishimiz aka. Qolgan ishimiz ham bor. Bu ishimiz ham bor do'stlar. Bitta ko'ringlar-chi, qaranglar. Plafonlarga ham bitta baho berib qo'yasiz. Plafon posonda. Bu bir xilda yonadimi yo har xildami aka? Har xilda yonadi. Har xilda yonadi. Shu teparoqda ekan. Xo'p. Monitori qanaqa? Anosi, materiallari aka? Materiali akidel material. Xo'p. Kashdan firma. Aha. Xudo xolasa, o'ta trendli narsa hozir. Xo'p. Juda ko'p joyga o'rnatyubordik. Akidel material do'stlar. Bir qiziqqanlar bo'lsa, Telegramdan yozadigan bo'lsa, rasmlarini tashab. Mana do'stlar, ko'raverasizlar, behijolat rasmlarini tashab,
ko'rib qiziqqanlar bo'lsa, qulayliklarni qo'ygan, socha-pocha boshqa narsa yilsin deb. Gap yo'q. Hammasi ichida buni? Hammasi ichida. Narx qancha aka buni? Bunimizni 2 million 300 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 2 million do'stlar 300 ming so'mdan tayyorlab beramiz, murojaat qilasizlar. Buni ichida do'stlar o'sha aytilgandek musul paqili bor. Aha. Moyka, semisistel, shushurkasi. Gap yo'q aka. E, qoshiq poddonlari ham buni. Qoshiq poddonlari ham sizlarga. Qatirmaganmiz. Bemalol bosaverasizlar. Hab bo'lishi mumkin emas mana. Mexanizmlari ham vakuum shamli. Garantiyalari bor. Mashina hozir bizni ko'tara olmadi Mahmudjon. Qani? Gap spoti bilan bitta. Nechi kilosiz siz aka? 83 kilo. Ehe, akalar 83 kilo. Behijol bilan. Ochilib yopilishlari ham vakuum. Bich muddat qancha buni aka? Buni 10 kundan 15 kun muddat ichiga olyapmiz. 10 kun 15 kun muddat ichiga olyapmiz. Bari nima bo'ladi, bari aka? Banis tokasi alohida pul hisoblanadi buni Mahmudjon. Nechi pul hisoblanadi endi? $50 hisoblanadi. O'zini puli. Buni qo'shib olib ayirib olish degan narsa yo'q. Endi nechi yoshi barini? Qaysi barini? Endi, endi barini. Ha. Bunimiz xohlagan qilsiz 56 qilib qo'ysam hozir. Hozir buni holati 58. Tushunarli. Balandligi endi? Balandligi 235. Eshiklarimiz haligi 70 eshik bo'lar. Bu eshiklarimiz 75 bo'ldi. Gap yo'q, uzunroq. Ichida polkalari ham mana. Aha. Aha. Ikki etaj bo'lib tajribali do'stlar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar, murojaat qilaveringlar. Xo'p, aka, navbatdagi ishimiz qaysi endi? Navbatdagi ishimizni kattaroq ishimiz ko'rsataylik, mana ishimiz bor mana. Yangilik bo'ldi bu. O, rangi ham jo'ya bo'lakcha ekan aka. Yangilik bo'ldi. Xudo xolasa bundan o'rnatgan ishlarimiz o'ta bo'lakcha chiqyapti, yangilik qilib. Bu haqiqatan umuman boshqa fason ekan aka. Bo'laveradi. Aka, boshida shuni narxini ayting. Nechi pul bo'lyapti bir pagina metri? Buni 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'mdan do'stlar. Balandi 260. Hop. Igor firma 503 ga haqiqatligi. Hayti deganlarga. Mana, ishlari ham mana. Bu qator olib qo'ysiz mayllarni mana. Ha, ko'rsin. Mana do'stlar. E, he. Rasxoti o'ta. Buni garderob qo'rsalar ham bo'laveradi kanakalar. Tepa tomonlarini ham do'stlar ko'ryapsizlar. O'ta behisho. Bu tomon ham tushunsin. Materiali qanaqa aka buni? Ana do'stlar. Ko'rib bahosini berasiz. Bu laminat bu. Hop. Lekin akrildan ancha qimmat laminat. Akrildan ancha qimmat. O'zi ushlab ko'rsangiz ham, boshqa qilsangiz ham. Ha, o'zi bilinyapti aka. O'ta bo'lacha laminati 1800 dollar bu. Tozasi. Aha. Akril bilan baravar qalinlikda. O'zi 1600 dollar, bu 1800. Aha. Hamma yo'g'i behijolat xudo xolasa. Xudo xohlasa jigar. Nabor holatida bu. Murojaat qilasizlar. Tushunarli. Bu tomonlarimiz aytib o'tgandek, zakaz bo'yicha mana bunaqangi gazlarni ham o'rnatib beraveradi akalarim. Hamda pastki tomonlarini ham ko'ryapsizlar. Bu tomonda akalar semistitel, moykalar aytilgandek, stalitsinsa xudo xolasa behijolat. Behijolat qalin to'ligida. Kafellarimiz qanaqa aka? Orqasida bu kafel emas, granit qo'yganmiz. Granit bu. Gap yo'q, bu do'stlar granit ekan. Narxi akalar 3 million 300 ming so'mdan aytilgandek, bir pagana metr, 1 metr buyog'iga balandligi necha bo'ladi shunda? 260 bo'ladi. 260 bo'ladi do'stlarim. Telefon qilasizlar, chiroyli qilib, buni ham xizmatlarga xudo xolasa garantiya. Garantiya. Garantiya do'stlar. Behijolat, hamma yo'g'i. Behijolat, hammasi akalarim aytilgandek vakuum. Gap bo'lishi mumkin emas. Bich muddat qancha bo'lyapti aka buni? Buniki ham 10-15 kun muddatda. Buniki ham do'stlar 10 kun 15 kunda. Xo'p, keyingi ishimiz qaysi aka? Keyingi ishimiz monoshimiz bor mana. Mana do'stlar. Bu ham skromniy fason akalarim. Bu ham haytay fasonni 503 ga bu ham. Ishlari mana chuqurlik holatda. Ha do'stlar, ko'ringlarchi. Tayyor ish deganlarga. Xo'p. Bunimizni 290 razmeri. Aha. Puli buniki 5 milliondan beraveramiz. 5 milliondan beraveramiz. Jigarlar bosaverasizlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, keyingisi. Keyingi mana yana bitta mana. Hozir bu turishi 5 million, ha? Turishi 5 million. Nechiga necha aka bu? Balandi 225. Xo'p. Uzunligi 290. 290 do'stlar. 5 million so'm. 5 million so'm. Mash turishi. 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 Keyingisi. Qora jentini deb qo'yyapmiz buni. Yangilik. O'zidan paylerovka qilingan ekan, aka. Ya, juda xudo xolasa behijolat bu ham. Do'stlar, xudo xolasa behijolat. Qora jentra deilganidan ekan, akalar o'zlari nom berib qo'yibdi bunga. Hozirgi seri pudra olganimiz eshiklari hali mo'kray rang edi, buniki qora qilganmiz. Haligi pudralikda qanaqa chiqadi? Qorada qanaqa chiqadi? Gap yo'q. Bu ham vaqtim xudo xolasa
Bejo. Buni mashini korpusini o'q qilib chiqarib qo'yapmiz, endi tayyorlayapmiz. Korpusini o'qisa o'ta bo'lakcha chiqyapti bundan. Materiali qanaqa aka buni? Material akril material. Akril material. Akril material. Bu ham behijolat. Xizmatiga behijolat. Behijolat. Buni ham eshikcha kan rezinni pokromika, vakuum shamdan, mexanizmlari ham garantiya. Uchkalari ham zo'rida. Ichida mana shushirkalari ham bor. Qani do'stlar. Ichida shushirkalari bor, murojaat qila olasizlar jiganlar. Holatlari, vitaminlarini ham bitta ham ko'rsat deganlarga, mo'kalari ham do'stlar aytilgandek o'ngga, chapga, o'rtaga. Xullas, mana shu yerda nimaiki ko'rayotgan bo'lsangiz, pulka deysizmi? Yo, maxsus manaqa duxovkalar uchun joy deysizlarmi? Aytilgan joyga siljitib beraveradi, murojaat qilamiz akalar. Aka, bo'ldi, yopib yuboring. Necha pul deyapsiz mashina? Shu turishi qancha, aka? Mash turishi 10.5 million. Shu turishi do'stlar 10 million 500 ming so'm. Murojaat qilasiz. Balni stoyka. Aha. Pondi mash holati. Aha. 10.5 million. Sen biznikilarga chiroyli qilib berasiz sen, Habib aka. Birinchi marta gaplashmayapsiz siz bilan aka. Mahmudjon vodiy ichiga bo'ladigan bo'lsa, aha, uyiga 10 millionga mash shuni olib borib o'rnatib bera olaman. 500 ming so'm tushib oldi. 500 ming so'm tushib oldi. Vodiy ichi bo'lsa. Vodiy. Gap-gap. 500 ming so'm do'stlar narxini tushib yubordi. Mana sizga. Bir marta, ikki marta ishlayotganimiz yo'q. Siz mana anchadan beri ishlayapsiz. To'g'ri aytyapsiz aka. Akalari mana Hamid akani taklif qilaman. Xudo xolasa shu paytgacha birorta muammo bo'lmagan. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Yana qanaqa ishlarimiz bor aka? Endi arzonroq ishlarimizni ham ko'rsataylikmi? Arzonroq ishlarimizdan deganlar. Molonimiz ham bor mana. Akalari mana. Hani, turishi necha pul buni aka? Mash turishi 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm do'stlarim shu turishi. Nechiga necha bu? 240 2 metr. 240 do'stlar 2 metr. Materiali? Rossiyskiy laminat. Mokri rangda. Rangini farqi yo'q. Xohlagan rangda bo'la oladi. O'ta aksiya olib ketdi Mahmudjon. Xo'p. O'tgan safar videoda aksiya qilib, xudoga shukr, yomon bo'lganimiz hamma yo'q zo'r. Aha. Ko'pchilik xalq xizmatini qildik. Buni ham bular bu safar ham xuddi shuni singan niyat. Bu safar ham do'stlar, xudo xolasa niyat xuddi shuni. Polonimiz ham bor mana. Buni turishi necha pul aka? Bunimiz 4 million 800 ming so'm. Aha. Mash turishi. Shu turishi nechiga necha? Balandi 225, uzunligi 280. Gap yo'q. Do'stlar, murojaat qilasizlar, aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa bitish muddati 1 hafta 15 kungacha. Aha. Aytilgan razmer, aytilgan ko'rinishdagi hamma mebellar sizlarning xizmatingizda. Xudo xolasa, ana endi Hamidaga keling endi aka, bir dagovorni qilib olaylik siz bilan. Xo'p. Xo'p, obunachilar telefon qilsa, dagovor qilib borib o'lchadingiz, oldindan necha pul berish kerak sizga aka? Biz 50% 40% oylik nimasini zakalatini olyapmiz. Agar ishonmasa. Xo'p. Ishonmasa, ozroq bersa ham, uyga ishni olib borib o'rnat bo'lganimizdan keyin 0% rachot qilsa bo'ldi. Gap yo'q. Shunaqasi ham kelisha olamiz. Haligi jinoyat tushunmovchilik holatlar bo'lib qolyaptikan. Shunaqa holatlarga. To'lov usullari qanaqa aka? Kartadan kartaga naqd. Farqi yo'q. Rossiyadan turib nomingizga pul jo'natsa ham uyga borib o'lchab, muammosi. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Akalarim, bitta narsa bordi, bo'lganda bo'lib qoladi. Sizlar chetda bo'lsanglar, akam chiroyli qilib beradi. Xudo xohlasa, birorta qarindoshingiz bilan uyingizga borib o'lchaydi, pulni jo'natasiz, qarslatib cho'tka qilib qo'yib ketadi, tekshirib oladi, pulni qolganini beriladi do'stlar. Shunaqa chetda ishlab yurganda qoyilar, ertaga O'zbekiston kelganda do'stlar, 100 dollar ham ko'zingizga katta pul bo'lib ko'rinib ketadi. Bo'lganda bo'lib qoladi. Hamid aka. Shunaqa. Videoga like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Biz hozir jahon bozorida Hamid akam bilan birinchi marta ishlamayapmiz. Xudo xolasa nechta obunachilarga mebellarni qilib bergan. Har doimdek videoga like bosib qo'ydi. Aka, siz ham xudo xolasa Mahmudjon kanaldanman desa, narxlarini chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Albatta, xudo xolasa shunaqa beramiz. Do'stlar, faqat to'ylarga xizmat qilsin har bir qo'ydirgan mebellar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Bo'lganda bo'lib qoladi. Odamlar 1000 dollarga, 1200 dollarga iPhone telefon ishlatib ham yuribdi. iPhone telefon ishlatib qizlarga yoqqandan ko'ra bitta mebelni onajoningizga bitta sovg'a qiling, bir umr duo qiladi. Onaxonlarning eng katta orzusi shinamgina oshxonaga ega bo'lish. Oshxonaning ko'rkiga faqatgina oshxona mebelni zo'rlari akar baho beradi. To'g'rimi aka? Shunaqa, Mahmudjon, agar rostman bir yosh kattalar bo'ladigan bo'lsa, haligi bir uzoqda turib, raza qiynalib ketayotgan mashlarni metrdan 100 ming so'mdan tushib bera olaman. Gap, 2 million 800 ming so'mdan aqa bera olaman. Eshitdinglarmi? Faqat duo qilib qo'ysa bo'ldi. Xudo xolasa, duo qilib qo'ysa bo'ldi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar bo'ldi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar akalar. Xudo xolasa, videoga like bosinglar. Elga, yurtga, xalqqa foydali video akalar. Shuni ham hisobga olib qo'yinglar. Baribir Instagram, Telegramda ham qizlarga ham like bosib o'tiribsizlar. Shundan ko'ra bizga o'xshagan halol mehnat qilayotganlarga bosinglar like'larni. Sog' bo'linglar akalar.